Assalomu alaykum, qadrli obunachilar. Ha, bog'chalar uchun stol stullarimiz ham tayyor bo'ldi, детский. Stullari taxta faner 1,5 ga 75lik, ikki marta laklangan. Suvga ishmaydi. Bog'chalar uchun juda yaxshi. Mana bu stulimiz ham turba, 20 lik turba. Taxta fanerlarda qilingan. Bukilgan taxta faneri ham o'ta baquvvat, katta odamni ham ko'taraveradi. Bu oddiyroq fasonimiz. Xususiy bog'chaga qilib berdik buni. Manzilimiz Namangan viloyati, Pop tumani. Cheklanmagan miqdorda zakazlar bo'lsa qabul qilamiz, tez va sifatli qilib chiqarib beramiz. Kami 3 yil garantiya bunga, hammasiga. Yorilib ketmaydi, сварка sidan ko'chmaydi, javob. 3 yil garantiyasi bor. Hammaga rahmat, kuzatishda davom etinglar.